Siz uyda yotib mo'maygina daromad topishni xohlaysizmi? Unda hoziroq bizning trading kursimizga yoziling. Biz sizga qanday pulni ko'paytirish yo'llarini o'rgatamiz. Dastavval siz pul tikasiz. Biz o'sha pulingizni 2 baravar, 3 baravar, 4 baravargacha ko'paytirib tashlaymiz. Ishoning, ota-onangizdan rahmat eshitasiz. Sizdagi ishonch bizni bog'lab turadi, qadrdonlarim. Paltomni ber. Sanga nima palto? Yo, yo. Ber sviterini. Video olib. Ber shimimni. Sharmanda, sharmanda ber. Ber shimini. Ha, beraman. Videoni o'chirganim yo'q. Sapogimni ham ber. Ya videoga tushmasin. Ha, berardim shuni, olib bo'lay videoni. Necha soat kutaman seni? Nechta? Nimasi? Bitta shim bermanglar sizlar menga. Sen uyalmaysan, Bobur, odamlar aldab pul ishlagani. O'zingni ota-onang, bir yaqining tushib qolsa nima qilasan? Ular tushmaydi. Qayerdan bilasan tushmasligini? Ularga menga ishonmanglar deganman.